Do'stlar, mana shu rasmga tushayotgan qiz bilan men pul yutuqli o'ynaman. Assalomu alaykum. Soatinglar pul yutib olasizlar. 1 dan 100gacha. 7. Yettinchi pul sizga oling, xohlagan tarafingizdan saning, gulingizni dugonangizga berib turing. Qani, ketdi, o'zingiz saning, qo'limda telefon bor. Oling, oling, hamma pulni oling. Hamma pulni. Saning, aha, xohlagan tarafingizdan saning. Yettinchisi sizga bo'ladi. Yettinchi nechi pul chiqar ekan? Voy. Aha, yettinchi nechi pul chiqar ekan? Qani, ketdi. Bir, ikki, uch. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti. Yo'q, qarang, hali bizada Temur Brat imkoniyatlar ko'p. Men sizga yana 500 ming beraman, agar siz Temur Bratga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan hatto bittasiga like bosgan bo'lsangiz, 1 million 300 obunachim bor. To'xtang. Rostdan. Turingda, man Yo'q. qayta подписка bo'laman. Yo'q. Bu bunaqasida to'g'ri kelmaydi, to'g'risi. Подписка bo'lganmisiz? Yo'q, ha. Bu xatoni bitta siz emas, ko'plar qilyapti. O'yinimiz yoqdimi? Ha? Endi qayta. Yo'q, unaqa o'yinlar bo'lmaydi, lekin вообщем gap bo'lishi mumkin emas. Joningiz sog' bo'lsin, charchamanglar, xo'p, mayli. Do'stlar, qaranglar, shu videoni sizlar ko'rib turibsizlar, sizlar tezlikda подписка bo'linglar va shu videoga like bosinglar, chunki keyingi ishtirokchi sizlar bo'lishinglar mumkin, do'stlar. Qarang.